Yurttaşlar, şu yıl oktyabr noyabr aylardan başlayıp elektr energiyasi narxlari borasidagi o'zgarishlar bo'yicha xalqimizdan ko'plab savollar paydo bo'lmoqda. Men bugun ommaviy axborot vositalari ishtirokida ijtimoiy tarmoqlar orqali eng ko'p takrorlanayotgan savollarga javob berib o'tmoqchiman. Jumladan, joriy yil 1-oktyabrdan elektr energiyasi tarifi o'zgarmoqda. Qaysi me'yoriy hujjatga asosan ushbu tariflarga o'zgartirishlar kiritilmoqda? O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 2023-yil 15-sentyabrdagi 475-sonli qaroriga asosan yoqilg'i energetika sohasida bozor mexanizmlarini joriy etishning qo'shimcha chora-tadbirlari to'g'risidagi qarori asosida demak ushbu tariflarga tegishli o'zgartirishlar kiritilmoqda. Elektr energiyasi narxini oshirishga qaysi omillar ta'sir ko'rsatdi? 2019-yil iyun oyidan shu bugungi kunga qadar ulgurji iste'molchilar, ya'ni byudjet tashkilotlari va ayrim yirik iste'molchilardan tashqari tariflar 4 yil davomida oshirilmagan. 4 yil davomida elektr energiyasi ishlab chiqarish tannarxiga to'g'ridan-to'g'ri ta'sir etuvchi xarajatlar oshgan bo'lsa-da, hukumatimiz tomonidan tadbirkorlik subyektlariga yengilliklar yaratish maqsadida narxlar oshirilmadi. Bugun jahonda elektr resurslari tarifi oshishi mamlakatimizdagi energiya resurslari tarifini qaytadan ko'rib chiqishni taqozo etdi. 1-oktyabrdan oshadigan tariflar aholiga ham qo'llaniladimi? 1-oktyabrdan faqatgina ulgurji iste'molchilar uchun tariflar oshdi. Aholi uchun tariflar esa eski tarifda, ya'ni 1 kilovat soat elektr energiyasi uchun 295 so'm miqdorida saqlanib qolmoqda. 1 noyabrdan aholining elektr iste'moli bo'yicha bir oyda 1000 kilovatdan oshgan taqdirda qo'shimcha haq to'lanishi to'g'risida turli bahslar bo'lmoqda. Ushbu holatga ham aniqlik kiritib o'tsangiz. Vazirlar Mahkamasining 2018-yil 12-yanvardagi 22-sonli qarori bilan tasdiqlangan elektr energiyasidan foydalanish qoidalariga tegishli o'zgartirishlar, qo'shimchalar kiritilgan. Shunga asosan 1000 kilovatgacha iste'mol qilingan elektr energiyasi uchun aholi tomonidan amaldagi 295 so'm narx saqlanib qoladi. 1001 kilovatdan 5000 kilovatgacha iste'mol uchun belgilangan tarifga nisbatan 2 barobar miqdorda. 5001 kilovatdan 10000 kilovatgacha iste'mol uchun belgilangan tarifga nisbatan 3 barobar miqdorda va 10000 kilovat soatdan yuqori iste'mol uchun belgilangan tarifga nisbatan 4 barobar o'suvchi koeffitsentlar qo'llanilgan holda haq olinishi belgilab qo'yilgan. 1-oktyabrdan ovqat tayyorlash uchun markazlashgan holda elektr pletalari bilan jihozlangan ko'p kvartirali uy-joylar va yotoqxonalarda yashaydigan maishiy iste'molchilar uchun ham tariflar o'zgarmoqdami? Ovqat tayyorlash uchun markazlashgan holda elektr pletalari bilan jihozlangan ko'p kvartirali uy-joylar va yotoqxonalarda yashaydigan maishiy iste'molchilar uchun tariflar o'zgarishsiz qoldirilmoqda, ya'ni 147 so'm 50 tiyin. Yangi tariflar joriy etilishi bilan ulgurji iste'molchilarga kelgusi oy uchun 100% oldindan to'lov qilish amaliyoti saqlab qolinadimi? Demak, amaldagi tartibga asosan iste'molchilarga elektr energiyasini yetkazib berish 50%dan oldindan haq to'lash asosida amalga oshiriladi. Oldindan haq to'lamagan iste'molchilarga nisbatan elektr tarmoqlaridan to'liq uzishgacha bo'lgan choralar ko'riladi va oy davomida iste'mol qilingan elektr energiyasi oy yakuniga qadar to'liq to'lovi amalga oshirilishi kerak. 1 noyabrdan aholi uchun elektr energiyasi iste'moli yuklama orqali chegaralanadimi? Ushbu holatga ham tushuntirish berib o'tsangiz. Amaldagi qoidaga asosan maishiy iste'molchilarning elektr energiyasi iste'moli yuklama orqali zaruratga qarab chegaralanishi mumkin. Bunda hududiy elektr tarmoqlari tomonidan elektr energiyasini nazorat qilish va hisobga olishning avtomatlashtirilgan tizimi doirasida
iste'molchilarga ehtiyojlari uchun zarur bo'lgan qurilmalarning minimal quvvatida hamda joylashgan hududidan kelib chiqib, hisoblagich orqali 10 yoki 15 kilovatt quvvat doirasida cheklov kiritilishi mumkin. Masalan, uyingizda bir yo'la 3ta havo sovitadigan kondensator ishlatsangiz, elektr hisoblagichingiz avtomatik tarzda o'chishi mumkin. Ammo bu juda katta noqulayliklar yaratmaydi. 1-2 ta elektr jihozingizni tokdan o'chirsangiz va bir necha daqiqadan so'ng uyingizda elektr energiyasi qayta tiklanadi. Bu holatda elektr tarmoqlari korxonalariga murojaat qilish shart emas. Oxirida shuni aytmoqchimanki, bu va bunga o'xshash barcha choralar elektr energiyasini tejash, undan oqilona foydalanish va oxir oqibat elektr energiyasi bilan uzluksiz ta'minlash maqsadida qurilmoqda. Xonadoningizda elektr chiroqlari o'chmasin. Oilangizga tinchlik, xotirjamlik, ro'zg'oringizga baraka tilayman. E'tiborlaringiz uchun rahmat.